Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda telefonda video montaj qilishni o'rganamiz. Ya'ni ushbu video darsligimiz blogerlar uchun hisoblanadi, yoki bo'lmasam havaskorlar uchun ham. Keling, bo'lmasam biz boshlaymiz. Play Market dasturiga kiramiz. Bu yerda poisk qismiga Power Director deb yozamiz. Poisk beramiz. Ko'rib turganingizdek, mana ushbu programmamiz. Ushbu programmamizni telefonga o'rnatamiz. Manda уже o'rnatilgan. Keling, programmaga kiramiz bo'lmasa. Programmaga kirganimizdan so'ng mana shunday oyna hosil bo'ladi. Bu yerda Creative New Project to Start Editing deyapti. Ya'ni sen yangi proyekt yarat va montaj qilishni boshla deyapti. Mana bu yerda. Agar siz xohlasangiz, yangi proyekt yaratasiz. Yoki bo'lmasa mana bu yerdan ushbu programmani uroqlari mavjud har xil mavzuda o'rganmoqchi bo'lsangiz, bemalol o'rgansangiz bo'ladi, bilmagan nimalaringizni, tushunmagan joylaringizni. Keling, bo'lsa yangi fayl yaratamiz. Bu yerda 1:1 formatda yoki 9:16 yoki bo'lmasam 16:9 formatda proyekt yaratsangiz bo'ladi. Keling, bu yerda proyektga nom beramiz, YouTube deb. YouTube, ya'ni mana 16:9 format tanlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, keling boshlanish qismiga misol uchun bu yerdan color tanlasak bo'ladi. Misol uchun oq rang tanlaymiz. Yo'q, ha, mayli, oq rangni ustiga bir marta bosamiz. Mana do'stlar, endi orqaga qaytamiz. Bu yerda oq rangni ustiga bosamizda mana bu qismida xohlasak qancha nimasini uzaytirsak bo'ladi, yoki bo'lmasam qisqartirsak bo'ladi. Bu yerdan o'zimiz xohlagan nimani tanlaymiz. Ekranimizni chap tarafiga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsak, bu yerda musiqa tanlasak ham bo'ladi. Keling, musiqa bo'limiga o'tamiz va ajoyib bir musiqa tanlaymiz. Misol uchun Shohruxxonning qo'shig'ini tanlaymiz, plus bosamiz, o'zi avtomatik musiqa taymlinga tushadi. Orqaga qaytamiz. Bu yerda rasm olsangiz bo'ladi, o'zingiz rasmlaringizni ham slash o'qisangiz bo'ladi, slash. Keling, endi videoga qaytamiz. Bu yerdan o'zingiz promo video qilsangiz ham bo'ladi, video qilsangiz ham. Kamera bo'limiga o'tamiz. Bu yerda hozirgina montaj qilgan nimalarim, syomka qilgan videolarim. Mana kerakli videolarni tashlaysiz. Orqaga qaytamiz. Endi ko'radigan bo'lsak, ushbu videoga boshlanish qismiga misol uchun matn kiritamiz. Effekt bo'limiga bir marta bosasiz, yo'q. Mana buning ustiga title ni belgilaymiz. Misol uchun tayyor shablondan foydalanamiz. OK. Endi buning ustiga bir marta bosamiz. Bu yerda masalan nom kiritamiz. Misol uchun ATH UZ. Okay. Joylashtiramiz. Mana do'stlar, endi ushbu nomimizga qalamchani ustiga bosadigan bo'lsak, duplikat qilsak ham bo'ladi. Yo'q bo'lmasam yana title designer deyapti. Design kiritamiz, misol uchun keling shrift coming soon. Bu yerda ranglarini, misol uchun qizil rang ko'rinar ko'rinmas qilsak bo'ladi. Mana mana soyasi, bu yerdan o'zingiz xohlagan soyani ham rangga solsangiz bo'ladi. Keling, hozircha bu bizga yetadi shunisi. Endi bunga tashlaymiz. Ko'ramiz. Mana do'stlar, ajoyib nima hosil bo'ldi. Orqaga qaytamiz. Uzr, bu yerdan chiqib ketdim. I attack nima qilmoqchi bo'lsak, translation kiritmoqchi bo'lsak, agar ushbu translation ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, har xil effektlar bor, ya'ni solchi. Perxotlar.
perxodlar bor. Tayyor perxodlar, o'zingiz perxodni belgilaysiz, qaysi kerak bo'lsa, agar o'sha perxodni bosib ustiga belgilab chiqasiz. Transition Transition deyiladi ingliz tilida. Rus tilida aytaman, perxod oddiy siz tilingizga tushunadigan qilib gapirsak, agar mana do'stlar, perxodlarimiz ham tashib oldik. Endi misol uchun ushbu videoni ko'ramiz. Mana do'stlar, keling videoga effekt berishni o'rganamiz. Misol uchun shu videoga effekt bermoqchi bo'lsak, agar effekt bo'limiga kiramiz, bu yerda har xil effektlar mavjud. Misol uchun keling ushbu effektimizni beramiz videoga. O'zingiz xohlagan effekt bersangiz ham bo'ladi. Mana bunday ko'rinish hosil berish uchun. Ushbu programma telefon uchun juda ham zo'r programma, ya'ni montaj programmasi, nomer adin desak ham bo'ladi. Bu yerda image kirsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam sticker. Misol uchun sticker ustiga bosganimizda like tugmasini bosing deb kiritamiz. Text qo'shamiz. Ushbu nimani orqaroq olamiz ozgina. Mana do'stlar, bir xil qilamiz. Mana bir marta ustiga bosib like bosing deb kiritamiz. Like bosing belgilaymiz, okey. Like'imizni endi joylashtiramiz. Misol uchun yonga joylashtiramiz, ozgina kichraytiramiz, aylantiramiz. Tekstimiz ham yonda. Ushbu tekstga agar nima bermoqchi bo'lsangiz, bu yerdan title design kirasiz. Xohlagan bir nimani bersangiz bo'ladi, shrifti. Mana do'stlar, endi ko'ramiz videomizni. Misol uchun okey. Like bosing. Ushbu programma bilan siz sifatli montaj qilsangiz bo'ladi. Chunki ushbu programmamiz telefon uchun maxsus. Agar sizda planshet bo'ladigan bo'lsa, agar juda ham zo'r bo'ladi. Tushunmagan joylaringizni, misol uchun bagi o'zining nimalari bor, uroqlari mana shu yerdan ham o'rgansangiz bo'ladi. Bu yerdan oxirgi qilgan amallarni mana bu yerdan qaytaramiz orqaga, misol uchun. I nastroykasini ko'ramiz. Misol uchun keling ushbu videomizni eksport qilishimiz kerak. Mana bu yerda ustiga bosganimizda save project qilib qo'yamiz. Har bir xatti harakatimizdan keyin ushbu nimani montajimizni saqlanib qilib qo'yishimiz kerak. Agar programma ishdan chiqadigan bo'lsa, shuncha montaj qilganingiz bir pul bo'ladi. I produkt videoni ustiga bir marta bosamiz. Bu yerda save galereya CD card deyilyapti. Xohlasangiz CD cardga nima qilasiz, yoki bo'lmasam birdaniga Facebook, YouTube CD kartni bosadigan bo'lsak, formatlar bor, 4K, Full HD yoki bo'lmasam HD CD. Bizda HD ma'qul, agar play naqangiz bo'lsa, agar kartangiz, ushbu kartani ushbu programma ro'yxatda o'tasizda, har oyi $3 to'lab turasiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda oyiga $5 ekan, boshlang'ich 7 kun bepul. Buning uchun bizga karta kerak bo'ladi. Ushbu nimadan ham foydalansangiz bo'ladi. Yashil fondan ham foydalansa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana shu programmadan ham qanday foydalanish ko'rib chiqdik va o'rganib oldik degan umiddaman. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.